Siz bir işini qilyapsiz. Agar shu ishga qalbingizda moyillik bo'lsa, qalbingizda shu ishga muhabbat bo'lsa, shu ishni qilishlik sizga rohat bag'ishlaydi. Qaytaraman. Bir ishni qilyapsiz. Agar shu ishga qalbingizda moyillik, qalbingizda muhabbat bo'lsa, shu ishni qilish jarayoni sizga rohat bag'ishlaydi. Rozimisizlar? Endi shu qilayotgan ishingizda rohat olsangiz, albatta natijaga erishasiz. Masalan, futbol o'ynaymiz. Moyillik bor qalbimizda shunga. Endi shu narsaga muhabbat moyillik bo'lgandan keyin futbol o'ynash bizga huzur bag'ishlaydi. Demak, qilayotgan ishimizdan huzur olganimizdan keyin albatta natijaga erishamiz. Endi qarang, siz masjidda namoz o'qiyapsiz. Agar mana shu namozga muhabbat bo'lsa qalbingizda, namoz o'qishlik sizga rohat bag'ishlar edi. Agar qalbingizga namoz rohat bag'ishlasa, masjiddan shoshilib chiqib ketmas edingiz. Sizga sunnatni o'qimasdan chiqib ketishni o'rgatayotgan odam nimaga asoslanib shuni aytdi ekan? Qilayotgan ishingizga qalbingizda muhabbat, moyillik bo'lsa, u ishni qilishlik sizga rohat bag'ishlaydi. Endi agar shu ish rohat bag'ishlayotgan bo'lsa, u ishdan ajralishni xohlamaysiz. Shuning uchun masjidga kirganingizda ukalar, payg'ambarimizning hadisini eslab qo'yinglar. Al muslimu fil masjidi kassamaki fil ma. Musulmon odam masjidda suvdagi baliq yayraydi. Baliq suvdan chiqishda xohlaydimi? Wal munafiqu fil masjidi kal usfuri fil qafas. Munofiq odamchi masjidga kirganda qafasga tushib qolgan qushday potiraydi. Qush qafasda qolishni xohlaydimi? İza qamu ila salati qamu kusala. Munofiqlar ham namoz o'qigan, masjidga kirib namoz o'qigan munofiqlar ham. Alloh taolo aytadi, munofiqlar namozga yalqovlik bilan turadi deydi. Yura'una nas, odamlarga riyo qiladi. Vala yadkuruna Alloh illa qalila. Allohni faqat oz eslashadi. Siz shoshib chiqib ketayotgan paytingizda qafasdagi qushsiz. Zikr qilmasdan chiqib ketayotganingizda Allohni ko'p zikr qilayotganingiz qatorda emassiz. Yana nima kerak sizlarga? Tushuntira oladimmi maqsadni? Masjidga kirgandachi yaxshi odam birinchi kiradi, oxirgi chiqib ketadi. Namoz o'qiyotganda huzur olasizmi, olmaysizmi? So'rang o'zingizdan. Agar huzur olmayotgan bo'lsangiz, demak muhabbat yo'q. Qalbingizda moyillik yo'q unga. Moyilligi bor odam. Endi haqqa ko'nmaslik nima deyilardi? Batarul haqqi va g'omtun nas. Kibr haqqa ko'nmaslik va odamlarni mensimaslik. Eshitdinglar, musulmon odam suvdagi baliq deyar ekan. Munofiq odam qafasdagi qushdek potirar ekan. Namozga qalbingizda muhabbat bo'lsa, namoz sizga rohat bag'ishlar ekan, rohat berayotgan joydan chiqib ketishni inson hargiz xohlamaydi.